10 ming dollardan 1000 so'm ham tushmayman. Nodir, yaxshimisan, jo'ra? Yeymisan, Charchab. qo'limda hozir yuvdim. Zoling yaxshimi? Pul berib turolmaysanmi? Pul yo'q. Hamma mendan pul so'raydi. Pul yo'q. 20 ming so'm. 1 so'm berolmayman. 20 ming bo'lganda bunaqa kir mashinada yurmasdim men, tushundingmi? Uyga ketmoqchi edimda. Endi uyingga tashlab qo'yolmayman mashina. Sinfdoshmiz-ku. Sinfdosh degani endi uyga tashlab keladi degani emas u. Pulim yo'qligidan o'zi elektromobilda yuribman. Sovuqda shapkam ham yo'q, jo'ra. Ya, men kiyintirib qo'yaymi seni, Shahboz? Bor, hamma orqamdan yuraveradi. Nodir? Brend Rose'da nimalaring bor? Hammasini sotib olaman. Keling, keling, ko'rsataman, aka, yuring. Yur, shipilla. Ye. Voy ku. Mana shu kurtkangni 10 ta ber, uka. Kurtkalarimiz o'zi скидка da 169 ming so'mdan. 169 ming? Ha? 20 ta ber, har xilidan almashtirib kiyaman. Bo'ldi. Ko'p puli bor ekan, 20 ming bermadi. Жмот. Triko shalvarlaring qancha? Bular ham скидка da 99 mingdan. 99 bo'lsa 57 ta ber. Gan. Oyoq kiyimlarimiz 99 ming so'mdan, скидка miz 12 dekabrgacha. 99 dan bo'lsa 40 ta bergin. Uyimda 40 oyoq yuradi. Hammasiga bittadan kiydirib qo'yaman. Gantel bilan ursangda kallasiga bunaqa ballarni. Brend Rose'da скидка ni yirtib qo'yibsizlar. Menga без скидка urib yuboring. Pulim ko'p, tugatalmay yotibman. Kuchuk, men sendan 20 ming so'm so'radim, jo'rang bo'p. 20 ming so'm ber. Qishda qor so'rasa bermaysan. Pullaringni o'sha joyga tiqib qo'y. Tiqib qo'yaman xohlasam, tushundingmi? Xohlasam hamma kiyimlarni olib yaqib yuboraman, tushundingmi? Men shunaqa крыса, паскуда boyman. Meni pullarim, pullarimni yaxshi ko'raman. Buni qara. Bittani ushlab oldim. Uzr.